Daccal yeryüzü boylab insanların fitneler sürüşlüğüde 40 gün güne devamı boladı. Yani 40 gün güne insanların fitneye üçüratı büradı. Lekin onu bu 40 günü, bu 40 günü siz bilen bizi adli küllerimizde bu miydi? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onun bir günü bir yıl gibi beraber. Yani sizlerde bir yıllar gibi beraber. Yani bir günü sizlerin bir ayınız gibi beraber. Yani bir günü ise sizlerin bir haftanız gibi beraber. Kalyan küller ise sizlerin külleriniz yok şeydi. Yani Allah da Allah onun günü içinde bir devamı yıkıladı ki Bamdat'tan kün batkünçe bugün günü siz bilen biz sanediyen bir yılın uzaklığına beraber buladı. Sahabalar Resulullah'tan bu sözünü işkenlerden ki ibadetki haris bulgenliklerden ya Resulullah onu bir günü bizi bir yılımızda beraber buladığın günde biz bir günlük namaz okuyumuz mu? Ya ki bir yıllık namaz okuyumuz mu? Dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ki la okuduru lehu kadra yok dedi. Onge tek namaz okuyuslar dedi. Yani bir yıllık namaz okuyuslar dedi. Yani. Bu ne dedi? Bir yıllık namazı bir günde okuyan adam cehennem namazdan başını kötüledi mi? Yani onun roborasiga chiqmaylar degani. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytadilar, agar sizlar qaysinilar ana shu zamonga robora bo'ladigan bo'lsanglar, uning roborasiga chiqmaylar. Uni oldiga chiqmaylar deydi. Hadisdan ma'lum bo'ladiki, oy tutilishi bor, kun tutilishi bor yoki shunga o'xshagan bir boshqa bir sayyoralarga, boshqa bir planetalarga boriladigan bo'lsa, u yerda namoz o'qishlikni vaqti ana shu vaqtga qarab belgilanadi. Oxirat ilmini o'rganishlikda foydalardan bittasi shu deb aytganlik darslarimizni boshida. İmam Müslim rivoyat qilgan sahih hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Daccal haqida aytadi. U Shom va Iroq orasida zohir bo'ladi. O'ngni ham, chapni ham, g'arbni ham, sharqni ham fitnaga to'ldiradi. Ey Allohning bandalari, sobit turinglar. Daccalga iymon keltirib, unga qattiq ergashganlar yahudlar bo'ladi. İmam Müslim sahihlarda keltirgan hadisda Nabi sallallohu alayhi vasallam aytadilar, Daccalga İsfahan Yahudilerden 70 bin kişi ergeşedi. Onların yelkeleri de laffafa deyiladi. Ana şu Yahudiliğini bildirirken bir dini, bir kimi, bir alamatı buladı. Biz dilde bir şarf desek, o sonra düşünsek gerek. Yahudiliğini bildirip duradırken, ana şuna bir matahı buladı üstü de, Yahudilerinin, ana şu İsfahan'dan bugünleri 70 bin tesi, onge birincilerden bulup ergeşediler. Yahudilerinin dinleri de, Daccal çıkışı da hakkında malumatlar var. Ular onu zohir bo'lishini kutadi. Ularning kitoblarida Damasaya deb nomlanar ekan. Ularning gumonlaricha Daccal oxir zamonda zohir bo'lib, uning hukmronligi dengiz quruqlikka yetadi. Daccal bilan daryolar kesib yuradi va bu narsa Alloh tomonidan unga berilgan mo'jiza deb e'tiqod qiladilar. Hamda Daccalga ergashganliklari uchun Daccal ularga yer ostida yerdagi hamma hukmronligini Yahudlarga qo'liga qaytarib beradi. Ya'ni butun yer yuzini hukmronligini Yahudlarning qo'liga qaytarib beradi degan e'tiqod qilishganligi uchun birinchi bo'lib unga yashayotganlar Yahudilar bo'ladi. Bu ularning dinidagi ma'lum narsa. Lekin Iso, Masih Iso alayhissalom kelgan paytda yo'q, bu u Masih emas. U masdiq bu tanishgan emas. Vaholanki Iso alayhissalom ham o'zi Yahudi bo'lgan millat. Daccal Makka va Madina shahridan boshqa hamma shaharlarni aylanib chiqadi. Faqat Makka bilan Madinaga kirmaydi. İmam Buxoriy sahihlarda keltirgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, Madinaning atrofida uni himoya qilib turadigan farishtalar bor. Madinaga taun, ya'ni vabo hamda Daccal hargiz kira olmaydi. Buxoriydan boshqa keltirgan hadisda Rasululloh aytadilar, Madinaga Daccal xavfi qo'rquvi kirmaydi. U kunda Madinaning 7 eshigi bo'ladi. Har bir eshigida 2tadan farishta o'tdan bo'lgan qilichini yalang'ilashlagan holda turadi. Daccal unga kiraman desa, ular uni qaytarib turadi. Daccal bu ikki shaharga kirmoqchi bo'lsa, ya'ni Makka bilan Madina shaharlariga kirmoqchi bo'lsa, farishtalar uni qo'llaridagi o'tdan bo'lgan qilichlar bilan qaytaradilar. Farishtalar ularni kirgizmas ekanlar, u bir oyog'ini Sabaha degan joyga qo'yadi. Ya'ni Madinada hech qanday ekin-tikin o'smaydigan Madinaning bir mintaqasi. Bu mintaqani ulamolar hozirgi kundagi Jamiyatul Islomiyaga yaqin bo'lgan bir joy deb atashadi. Bu shunday bir yerki, ekin-tikin hech qanday narsa o'smaydi. Daccal kira olmasdan ana shu mintaqaga bitta oyog'ini qo'ygan paytda yer titraydi. 3 marta qattiq titraydi. Shunda Nabi sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Madinada 3 marta yer titraydi. Shunda Madinadagi har bitta kofir yoki har bitta munofiq
Madinani tashlab chiqib, Dajjolga erishadi. Ya'ni payg'ambarimiz boshqa hadislarda aytadilar, Madina o'zining ichidagi najosatlarni surib chiqaradi. Mana shu Dajjolning kelishigi bilan Madinada agar kofirlar bo'lsa yoki munofiqlar bo'ladigan bo'lsa, Dajjolga chiqib erishib ketadi. Dajjoldan qanday saqlanish mumkin? Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Abu Davud keltirgan hadislarda, sizlardan birortangiz Dajjol chiqqanini eshitsa, undan qochsin. Uning ro'barasida turmanglar. Bir kishi uning oldiga o'zini mo'minman deb boradi-yu, lekin uni fitnaga solib qo'yganligidan, uni shubhaga solib qo'yganligidan Dajjol kofir bo'lib unga ergashib ketib qoladi. Ya'ni mo'minman deb boradi, fitnani kattaligidan, imtihonda og'irligidan, shubhani kattaligidan kofir bo'lganligini sezmay qoladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Imom Muslim keltirgan hadislarda aytadilar, odamlar Dajjoldan qochib tog'larga chiqib ketadilar. Nabiy sollallohu alayhi vasallamning boshqa ko'rsatmalarida sizlardan qaysi biringiz Dajjol chiqqan zamonda bo'lsa yoki Dajjolga ro'baro bo'lsa, Kahf surasini boshidagi oyatlarni o'qisin. Ya'ni birinchidan 10-gacha bo'lgan oyatlarda tog'iy zolim podshohning zulmidan qochib, toqqa kirib berkingan yigitlar haqidagi qissa ketadi. Bunda shu nima hikmat bor deilsa, ulamolar aytadiki, aynan mana shu oyatni o'qishlikda. Mana shunday bir zolim chiqqan paytda uni tashlab qochib ketishlikka ishora bor. Shuning uchun Kahf surasi o'qilish kerak deb aytadi. Ana shu zolim podshohdan qochib, yosh yigitlar g'orga qarab kirib ketdi, 300 yildan ortiq muddat u yerda uxlashdi. Alloh taolo ularni o'zi saqladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrida mana bir ajib qissa keladi Imom Muslim sahihlarida. Qaysi o'rinda Dajjol haqida gapirilsa, mana shu qissa keltiriladi. Hamma sunan kitoblarida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida Sofi ibn Sayyod ismli bir yigit bo'ladi. Yahudilardan bo'lgan bir Yahudi yigit bo'ladi, 12 yashar bo'ladi. Rasululloh ana shu Ibn Sayyodni kuzatib, undagi ba'zi bir alomatlarga qarab turib, mana shu Dajjolmikin deb gumon qilardi. Ya'ni ana shu davrda yashagan odamni payg'ambarimiz Dajjol shumikin deb gumoni bo'lardi. Kunlarda birida Umar ibn Xattob roziyallohu anhu bilan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam birgalashib chiqishdi-da, Yahudilar yashaydigan tomonga, Madinaning ush tomoniga borishdi. Yahudilarning bog'lardan biriga kirishdi. Umar ibn Xattob hikoya qiladi. Rasululloh xuddi bir narsadan berkinib qo'rqqandek bir daraxtni orqasiga o'tardilar deydi, ozgina turib, ya'ni yugurib-yugurib borib nanaki daraxtni orqasiga o'tib ozgina turar edi. Go'yo bir narsani poylagandek. Biroq ko'rib qolmasin deb ehtiyot bo'lib turib, daraxt orqasida turadi. Yana ozgina turib yugurib nanaki daraxt orqasiga boradi. Xullas ana shu 12 yasharli Sofi ibn Sayyod ismli yigit uxlayotgan daraxtni oldiga yetib boradi. Ya'ni uyg'onib ketmasin degandek, biroq ko'rib qolmasin degandek, Rasululloh mana shunday bir ehtiyotkorlik bilan boradi. U Sofiyning ustiga borganida Sofi chalqamchasiga yotib olib, osmonga qarab yotib, rasa bir undan har xil ovozlar, g'udrashlar, xurrelar ovozlarni eshitib turadi ovozlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sekin uning ustiga keladida, uni so'zlariga, undan chiqayotgan ovozlarga diqqat bilan quloq solishni boshlaydi. Go'yoki bir narsani o'qimoqchi bo'lgandek diqqat bilan quloq solib turadi. Rasululloh hali hech qancha ustida quloq solib turmasdan turib, ana shu Sofiyni onasi uydan chiqib qoladi-da, payg'ambarimizni uni bolasining ustida turganligini ko'rib turib, "Ey Sofiy" deydi. "Ustingda Muhammad turibdi, uyg'on" deydi. Deganda hali Sofiy shunday uyg'onadi-da, shunday bir g'azabdan pishqirib, ovozlari boshqacha bo'lib, payg'ambarimizga bir g'azab bilan qarab turadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, agar uyg'otmay turganida buni Dajjolmi, Dajjol emasmi bilib olardim deydi. Mana shu tamtamanalardan, mana shu ovozlaridan, undan chiqayotgan bir tovushlardan payg'ambarimiz uni kimligini bilmoqchilik bo'lganiga yaqin bo'lib turganda, bilib qolishiga yaqin bo'lganda onasi uyg'otib yubordi. Shunda 12 yashar bola bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'rtasida shunday bir suhbat ketyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi: "Ey Sofiy" deydi. "Meni Allohning rasuli ekanimga guvohlik berasanmi?" Sofiy aytadi: "Seni ummiylarning nabiysi ekanligingga guvohlik beraman." 12 yashar bola Rasululloh bilan gaplashyapti. So'ngra Ibn Sayyod payg'ambarimizga: "Ey Muhammad, sen meni Rasululloh ekanligimga guvohlik berasanmi?" dedi. Subhanalloh. Ya'ni 12 yashar bola payg'ambarimizga aytayotgan gapini ko'ring. Vaholanki Yahudilar bilardi payg'ambarimizning haqiqiy rasul ekanligini. Lekin Yahudlardan bo'lmagani uchun iymon keltirishmagan edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam "Amantu billahi va rasulih, amantu billahi va rasulih" dedi. Buni savol ekan.
Allohga va uning payg'ambarlariga iymon keltirdim. Allohning va uning payg'ambarlariga iymon keltirdim. So'ngra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Sofiyga qarab turib, "Ey Sofiy" dedi. "Men ichimda bitta so'zni yashirdim. Bilasanmi o'sha qaysi so'z?" dedi. Sofiy diqqat qilib turdi-da, "Adduh, adduh" dedi. Rasululloh ovozingni o'chir, uningni o'chir, haddingni oshma, ovozingni o'chir dedi. Cho'chib ketdi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldi turganlar, "Ya Rasululloh, nimani yashirdingiz? Nimaga bunaqa bir qattiq keskin javob berdingiz?" deganida, "Men unga deydi, duxon, tutun degan so'zni yashirdim" deydi. U mana shu duxon degan so'zni yarimini tushungan edi. Payg'ambarimizning dilida turgan so'zni yarimini shunday topgan edi. Shunda payg'ambarimiz hali duxon deb aytmasdan turib, "Adduh" deishligiga shart to'xtatib turib, "Uningni o'chir, haddingni oshma" dedi. Shunda ular, "Ya Rasululloh, ruxsat bering, choqta shekallasini buni" dedi. Rasululloh Umarga qarab, "Ey Umar" dedi, "uni tinch qo'y" dedi. "Agar u haqiqatan dajjol bo'lsa, sen hech narsa qila olmaysan uni. Agar dajjol bo'lmasa, uni o'ldirganligidan senga hech qanday manfaat yo'q" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan Sofiy ibn Sayyod o'rtasida bo'lgan mana shu voqea butun musulmon o'rtasida tarqab ketdi. Hamma Sofiy ibn Sayyoddan ehtiyot bo'ladigan bo'ldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam oldida Umar ibn Xattob, "Allohga qasam, Sofiy ibn Sayyod dajjoldir" desa, Rasululloh eshitardilar-da, indamasdilar. Ya'ni bir ajib qissaki, Rasululloh davrida bor deyilyapti bu kishi. Sofiy ibn Sayyod mana shunday bir payg'ambarimiz bilan bo'lgan shu ishidan keyin, mana aytdik, odamlar undan ehtiyot bo'ladigan bo'lishdi. Sofiy keyinchalik Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etganlardan keyin yosh katta edi, boy bo'ldi, ser farzand bo'ldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam dajjolni sifatlaganida aytardilar, uni zurriyoti bo'lmaydi. Ya'ni orqasidan qoladigan farzandi bo'lmaydi deganida. Tug'mas bo'ladi deyilganida. Ibn Sayyod katta bo'ldi, boy bo'ldi, payg'ambarimiz uni ko'zini g'ilay bo'ladi deganida, ko'zi soppa-sog' edi. Farzandlari ko'paydi. Rasululloh vafotidan keyin Ibn Umar, Abdulloh ibn Umar bilan Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu bilan Sofiy ibn Sayyod Madinani tor ko'chalarida shuni to'qnash kelib qolishdi. Ibn Umar shunday qarasa, o'n ko'zi xuddi siqilgan uzumni donasidek quruq qishayib qolgan edi. Xuddi payg'ambarimiz dajjolni sifatlab, uni o'n ko'zi g'ilay bo'ladi, qurigan uzum donasidek qurigan qishaygan holda bo'ladi degandek, ko'zi mana shunday holatga kelib qolgan edi. Shunda Ibn Umar ko'rib qo'rqib ketdi-da, "Ibn Sayyod" dedi, "qachon ko'zing bunaqa bo'lib qoldi seni?" "Voyta, bilmayman" dedi. Ibn Umarning oldida bir qancha bir ashoblari bor edi. "Ko'zing o'zingni boshingda turib, qachon shunday bo'lib qolganligini bilmaysanmi?" deb achchiq qilgan paytda bu Ibn Sayyod aytdiki, "Agar" dedi, "Alloh xolasa meni bu ko'zimni seni qo'lingdagi tayog'inga o'xshatib, tayog'ini uchiga ham tushirib qo'yish mumkin" dedi. "Qo'lingdagi hassaning uchiga meni ko'zimni tushirish mumkin" deganida Ibn Umar shunday g'azabi chiqdi-da, g'azablangan holda tayoq bilan o'z opasi Hafsa binti Umarga kelib aytadi. Ya'ni Hafsa onamiz payg'ambarimiz ayoli, Abdulloh ibn Umarning opasi. Shunda Hafsa onamiz aytadiki, "Sofiy bilan nima ishing bor?" deydi. "Uni tinch qo'y. Axir dajjol odamlar orasida oddiy yashab yurib, bir qattiq g'azablangandan keyin dajjol bo'lib ketishligi haqida payg'ambarimiz aytgan so'zlarni eshitmaganmisan? G'azablantirma uni" dedi. Ya'ni unga bo'lgan odamlarning shubhasi, unga bo'lgan bir ehtiyotkorlik yana ham ziyoda bo'ldi. Payg'ambarimiz aytgandek, ko'zi dajjolni g'ilay ko'ziga o'xshab qolgan edi. 12 yasharida uni dajjol deb payg'ambarimiz gumon qilar edi. Umar qasam ichsa payg'ambarimiz indamas edi. Bir qancha vaqt o'tgandan keyin mana Imom Muslimda keltiradi hadis Abu Said al-Xudriy roziyallohu anhu'dan. Qissani davomi bundan ham ajib. Dajjol kofir bo'lardi. Sofiy musulmon bo'ladi keyin. Musulmon bo'ladi, boy bo'ladi, serfarzand bo'ladi. Haj qilib hajdan, ana shu haj karvoni bilan billa qaytib kelar ekan, Abu Said al-Xudriy roziyallohu anhu aytadi, "Karvonda billa kelar ekanmiz, dam olgani to'xtadik. Men o'zim yuklarimni tushirdim, daraxtning salqiniga borib o'tirdim. Sofiy ibn Sayyod ham hajdan kelardi biz bilan musulmon holatida. Yuklarini tushirdi, kelib meni oldimga o'tirdi" deydi. Lekin yonimga o'tirganda bir sovuq ter chiqib ketdi mendan. Ya'ni u odamlar u haqida gapirayotgan yomon gaplarni bir esladimda, haligindan bir vahshatga tushdim deydi. Kelib oldimga o'tirganda, "Shu meni yonimdan nandiroqqa bosin" degan maqsadda, "Ey Sofiy, yuklaringni salqinga olib qo'ysang bo'lmasmidi? Optoda qolsa yaxshi bo'lmaydi" deb o'zidan nari qilmoqchi bo'ldi. U o'rnidan turdi,
yüklerini koydu. Tüyasını soğup sütten alıp gelip Abu Said el-Hudri'ye tutu yaptı. Özü menden nara basın deyip kısa bu elinde sütten alıp gel yaptı. Ya Abu Said bundan içmişsin mi dedi. Dese yo dedi bahana kılıp özü kün ıssık yana sütten ıssık içkim. Özü dedi unuk kolayan içkim kemiyatı dedi. İbn-i Sayyad yanımda oturup çündünüm üçün içmeyekenliğine. Etti ki ey Abu Said şimdi bir halatlar buladı ki arkanını alıp darahki edip özümü asıp koyayım keledi. Hayattan zerikip getip özümü öldürgüm kep getirdi dedi. Neme geldi o da adamlar men hakkında yapırken yaplarda eşit durup yaşayayım kemiye kaladı hayatta dedi. Eğer kimdir gafil bosayam sizler ansarlar peygamberimizi sözlerini eşitken sizler o. Daccalını zürriyatı bu muydu degen zürriyatı Medine'de kaldı. Daccalı kafir boladı degen men Müslüman ben. Daccal Mekke bilen Medine'ye kiramıydı degen. Bana Mekke'de barıp hacdı kılıp Medine'ye hatip gelip ben. Neme geldi? Mene Daccal'da işledi adamlar dedi. Şimdi Abu Said el-Hudri hakikatte neme geldi ona da kadar? Peygamberimiz bu ayki alamadları bittesiyen torike mi yapıyor? Dedim de nakulü ahval geçtim. Dedi o Safi ibn-i Seyyad sözüne devam ettirdi ki men Daccal'mas ben. Lakin Daccal'da kaydayını bilemem. Otasını hem tanıyım ben. Degeni de Abu Said korkup gitti de nara bol men, nara bol dedi. Künün kurusun dedi. Nara bol menden dedi. Abu Said onge karab durup Safi dedi. Eğer Daccal bu işlik seni kursan kılar mıydı eğer Daccal bu senin degende? Eğer menge takilif kılıngende Daccal bu işlik. Men yok demesedim dedi. Bana şöyle tutatamız bunu. Şimdi Tamim İbni Avsa Dari'nin kıssasını aytamız. Kiyenki hadisimiz İmamı Buhari sahihlerde getirilgen Fatime binti Kays'tan rivayet kılınadı. Tamim İbni Avs ad-Dari raziyallahu anhudan Tamim-i Dari Nasrani dini de boladı. İslam'a kiradı. Külnadı biri de Fatime binti Kays aytadı. Medine'de as-salatil camiye, as-salatil camiye, cemaat namazıge, cemaat namazıge çakırı deştik de şaşırganımızca peygamberimiz maçtaki erkeğe alıp vardık. Adatta bunda çakırı ya bir hatarlı iş bosa, bir cihatke çıkışlı kere bosa çakırlardı. Ya ki bir cihattan ölecek egen bosa, böyle bir şey için peygamberimiz şunu yıkılıp çakırar. Zarar iş bosa çakırar. Hemen yıkılıp egenden ki namazda oku deydiydi. Sonra peygamberimiz türdü de külüp durup, ben sizlerde bir hatarlı iş için çakırganım hem yok. Yine sizlerge böyle bir adıgen çıkanak olacağım hem yok dedi. Fakat beni aldım ki Tamim-i Dari keldi. İslam'a kirdi. Ve şimdi bir hikayenatı verdi ki, men sizlarga Daccal haqida aytgan gaplarimga tamamen to'g'ri keladi deydi. Tamimning qissasi nima edi? Tamim aytadi. Bu Sahih Muslimda keltirilgan. Tamim ad-Dari aytadi. Ashoblarimiz bilan tijorat maqsadida kemaga chiqdik. Kemani minib dengizga chiqqanimizda shamol qattiq bo'ldi. Shamol kemamizni dengiz bo'ylab haydab yurdi. Bir oy yurdik. Qayoqqa ketayotganimizni bilmasdan. Bir oy dengizda chayqaldik. Oxiri shamol tinchib, bizni kemamizni bir orolga olib chiqib qo'ydi. Orolga tushdik, qayerdaligini bilmaydi bular. Orolga tushib, bir qancha vaqt masofa yurganimizdan keyin junlari shunaqa bir qalinligidan orqasi qadayu oldi qada bilmaydigan bir hayvon ro'baramizga keldi. Haligi hayvonni ko'rganmasmiz. Kimsan, nimasan deb so'raganimizda odam tili bilan javob berdi. Men jassosaman dedi. Ya'ni bu haqida Qur'onda oyat kelgan. Ana shu oxir zamon bo'lganda yerdan bir hayvonni chiqarib qo'yamiz. Odam tili bilan gapiradi. Allohning oyatlariga iymon keltirmay qo'ydinglar deydi. Men jassosaman dedi. Bu qanaqa joy? Boshqa savol bermoqchi bo'lganda aytdiki, "Ey qavm dedi, ali jassosa. Avo anavi dirda dedi. Dirda mana shu ibodat qilinadigan joy aytinlardi. Avo anavi dirda sizlarning xabaringizga mushtoq bo'lib turgan bittasi bor dedi. Shoshilganimizcha ana shu dirga qarab yugurdik. Bu shayton bo'lib qolmasin yana deb. Bordik, ana shu dirga yoki ibodatxonaga kirganimizda ömrümüzde körmegen nohatta bir gavdali adamını kızzaları, ayağları zancir bilen baylengen, bütün cesadaki zancir aylengen, oratılgen bana şimdi yığıştırıp koyun halde bir kişi oturardı. Biz onge sen nemesen, kimsen de soru yanımızda o ayetti ki beni halimden haberdar buldular. Şimdi sizler halilerden haber veriyorlar. Çünkü ben sizlerge özümü kimliğimi açsam sizler kimliği giledirmezsen ketip asıyorlar, ben cilamıyım ben. Lekin ben çeket almıyım ben. Avalı sizler ayet ilerdir. Ular
Nimani so'raysan dedi. Ular aytdi, Bisan haqida xabar beringlar dedi. Bisan Falastindagi bir shahar. Bisanda nimas kerak senga? Bisanda, Bison bog'ida xurmolar bormi dedi. Ha, xurmolari bor. Xurmolari serob, odamlar foydalanyapti. Ha. U xurmolar yo'q bo'lishga yaqin bo'ldi dedi. So'ngra Tabariya suvi haqida gapiringlar dedi. Tabariya Urdundagi bir ko'l. Tabariyada suv bormi dedi. Ular ha bor dedi. Suvi serob, odamlar ichyapti dedi. Suvi yo'q bo'lishiga yaqin qoldi dedi. Menga Zag'ar bulog'i haqida gapiringlar dedi. Zag'ar ham mana Falastindagi bir shahar. Zag'ar bulog'i haqida gapiringlar dedi. Nimasi kerak senga u haqida? Nimasini bilmoqchisan deganda Zag'arda bulog'idan suv chiqyaptimi? Dehqonlar uni suv bilan dehqonchilik qilyaptimi? Ha, suvi serob, dehqonchilik yaxshi bo'lyapti. U bulog'ini suvi ham qurishlikka yaqin bo'ldi dedi. Endi menga ummiylarning, savodsizlarning nabiysi haqida xabar beringlar. U nima qildi dedi. Tamim aytadi, biz javob berdik unga. Ha, Makka'dan chiqdi, Madinaga borib, Yasribga borib joylashdi. Yasribga borib joylashdi. Arablar bilan urushdimi deb so'radi bu baylangan. Ha, urushdi. Ularni yengdi, unga itoat qilishdi. Endi sen kimsan dedi. Ya'ni itoat qilgan bo'lsa, o'zlariga yaxshi dedi. U aytdi, men Masihman dedi. Ya'ni Masih Dajjolman dedi. Sofi ibn Sayyod 12 yoshar bola hali bu paytda. Rasululloh o'tib ketgandan keyin u ko'zi qishayib qoldi. Bu payg'ambarimiz tirik davrida Tamim ad-Davri Imom Muslimda keltirilgan bu ma'lumotlar. Men Masihman. Menga chiqishligim uchun izn berishini kutyapman. 40 kun yerda kezaman. Makka va Tibadan boshqa hamma shaharlarni aylanib chiqaman. Bu ikkisiga kirishligimdan qo'lida yalang'ochlangan qilichi bor farishtalar to'sib turadi dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam turgan joylarda minbarda titratib turib aytdilarki, aytmaganmidim sizlarga, aytmaganmidim dedi. Hammasi tasdiqlashdi. At-Tiba, At-Tiba deb payg'ambarimiz Tiba mana shu Madinada minbarga 3-4 marta urdi. Ya'ni Tamim ibn Avs darida aytgan qissasi, Rasulullohda bu haqida aytgan qissalari shunday bir-biriga ma'no jihatdan to'g'ri keladi. Lekin tabiiy savol tug'iladi. Qanday qilib bir vaqtda o'zida u payg'ambarimiz oldida yashayotgan bo'lishi mumkin? 12 yoshar yosh bolan singari. Yana shu vaqtda o'zida qaysidir bir orolda zanjirband holatda turishi mumkin. Bu siz bilan bizning aqlimiz olmaydigan g'ayb ishlari. Bu ajoyib qudratlar haqida gap ketyapti. Bu Alloh taolo har narsaga qodir zot. Endi Ibn Sayyodni oxirini gapirib qo'yaylik. Sofi ibn Sayyod umrini oxirgi vaqti borganda birorta balosi qolmasdan o'lib ketdi. Payg'ambarimiz nima deganlar? Birorta uning orqasida zurriyot qolmaydi degandi. To'g'ri keldi. Ko'zi qishaygani to'g'ri keldi. Ummaviylar xalifalik davrida Madina ahli bilan Hajjoj ibn Yusuf as-Saqafi o'rtasida Harra urushi bo'ldi. Madina ahli bilan billa Sofi ibn Sayyod Hajjojga qarshi urushgani chiqdi va mana shu urushda uni yo'qotib qo'yishdi. Tirigi ham, o'ligi ham yo'q bo'ldi. Demak, bu qanday qilib u yoqda ham bu yoqda ham bo'lishi mumkin degan savolga javobimiz shuki, bu Alloh taolaning ilmi degan narsa. Bu narsani biz surishtirib o'tirmaymiz. Inshaalloh Dajjal xususidagi darsimizni ertaga davom ettirgan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qiyomatning katta alomatlari xususida olib borayotgan darsimizni davom etamiz. Dajjolni qiladigan ishlaridan yana bittasi u Madinaga kirmoqchi bo'ladi. Madina ahli Dajjolni Madinaning oldiga kelib turganligini ko'rib turadilar. Dajjol va u bilan birga bo'lganlar ham kuzatib turadilar. Mana aytdik, Dajjol keladida bitta oyog'ini ana shu Sabaha degan joyga qo'ygan paytda Madinada yer titraydi. Munofiqlar va fosiqlar, kofirlar Madinani tashlab Dajjol tomonga o'tib ketadilar. Shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadislarda keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, bir yigit Dajjolni ro'parasiga chiqib boradi. U odamlarning eng yaxshisi yoki yaxshilaridandir dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Dajjolning oldiga kelgan paytda Dajjol unga "Seni Robbing ekanligimga menga guvohlik ber" dedi. Hali yigit "Sen
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizlarga xabar bergan Dajjol ekanligiga guvohlik beraman dedi. Shunda mana shu holat, ana shu davrgacha insonlarga biz o'qiyotgan mana shu ilmlar meros bo'lib yetib borishligiga bir dalil bo'ladi. Dajjol uni fitnaga solib, yonidagi kishilarga aytadiki, agar men buni hozir o'ldirib, qaytadan tiriltirib bersam, meni sizlarning Robbingiz ekanligimga shubha qilasizlarmi dedi. Atrofidagi kofirlar yo'q. Agar sen buni o'ldirib tiriltiradigan bo'lsang, seni Robbingingga shubha qilmaymiz dedi. Shunda yigitni ushlab turadi, yerga yotkizib urdiradi. Ya'ni kaltaklashadi-da, meni Robbim deysan deganda yigit rad javobini beradi. Shunda Dajjol buyuradi. Yigitni yerga o'tkizib, boshidan arra solib, ikkiga bo'lib tashashadi. Ikkiga bo'lingan jasadini ikki chekiga qo'yib, o'rtasidan Dajjol shunda yurib o'tadi. Yurib o'tadi-da, butun musulmonlar ham bu narsani, kofirlar ham kuzatib turadi. Dajjol bu ikki qismning o'rtasidan o'tib bo'lganidan keyin tur o'rningdan deb buyuradi. Shunda bir ajib bir holat yuz beradiki, ana bu ikkiga bo'lingan qismlar harakatlanib, biri ikkinchisiga yopishib, yigit tirik holatda tikka turadi. Shunda yigitga qarab turib, "Meni Robbim" deb ayt dedi. Yigit aytadiki, "Seni Dajjol ekanligingga yanada iymonim ziyoda bo'ldi. Ey insonlar, bu bizlarga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xabar bergan Dajjoldir. Endi u mendan keyin hech kim o'ldirishga va tiriltirishga qodir bo'lmaydi" dedi. Shunda Dajjol uni o'ldirmoqchi bo'lib qo'lidagi qilich bilan bo'yniga urganida Nabi sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Alloh uni bo'ynini misdan qilib qo'yadi." Ya'ni qilichni har qancha urmasin, qilich u yigitni bo'yniga o'tmaydi. Dajjol mana shu joyda nomid bo'ladi, Shomga qaytib ketadi. Mana shu vaqtda qiyomatning eng katta alomatlaridan, ajiblaridan Iso Masih alayhissalomning osmondan tushib kelishiga boshlanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda Iso alayhissalom haqida aytadi. Nasroniylar Isoni yahudiylar o'ldirdi deyishadi. Lekin Iso alayhissalom o'lgan emas. Astagfirullah billah va ma qataluhu va ma salabuhu valakin shubbiha lahum va innal ladina ixtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilm illa ittiba'a dhon va ma qataluhu yaqina. Holbuki ular uni o'ldirganlari ham, osganlari ham yo'q. Faqat ular uchun boshqa birov Isoga o'xshatib qo'yildi xolos. Ya'ni Iso alayhissalomni tutishlik uchun askarlar kelgan paytda Iso alayhissalomni Alloh taolo osmonga ko'targan bo'ladi. Va mana shu 12 ta havorisining ichidan eng yoshi o'zini ixtiyori bilan 3 marta men deb chiqqan paytda Iso alayhissalomning shakliga o'tib qoladi. Mana Iso alayhissalom qissasida eshitganmiz, Iso alayhissalom osmonga ko'tariladigan kunda o'zini 12 ta havorisining oldiga g'usl qilgan holatda chiqadi. Ya'ni chiqqan paytda sochlaridan suv tomchilari tomib turadi. Ularga qarab turib, "Kimlar xolaysizlar? Meni shaklimga o'xshab qolishlikda va meni o'rnimga olib chiqib o'ldirishliklarini." Ana bitta odam men desa, menga o'xshab qoladi-da, meni o'rnimga olib chiqib o'ldiradi ular dedi. Shunda mana shu 12 ta kishidan eng yoshi chiqib men dedi. "Yo'q" deb o'tkazadi. Kim deb so'raganda, 3 marta so'raganda ham shu yigit turadi. Shunda "Ha, sen" deyishligi bilan Iso alayhissalomning shakli unga o'tadi. Iso alayhissalom sahih hadislarda keladi, osmonga ko'tarilib ketganidan keyin askarlar keladi-da, Isoga o'xshagan yigitni olib chiqib ketib, osib o'ldirishadi. Va ular "Biz Isoni o'ldirdik, xochga ildik" dedilar. Alloh taolo aytadiki, holbuki ular uni o'ldirganlari ham, osganlari ham yo'q. Faqat ular uchun boshqa birov Isoga o'xshatib qo'yildi xolos. Albatta Iso haqida talashib tortishgan kimsalar, uning o'ldirilgani, o'ldirilmagani haqida shubhada qolganlar, u haqida faqat gumonga boradilar. Xolos, uni o'ldirmaganlari aniqdir. Bal rafa'ahullohu ilayh. Balki Alloh uni o'zining huzuriga ko'targandir. Alloh qudrat va hikmat egasi bo'lgan zot. Hali ham nasroniylarda mana shu gumon bor. Isoni 12 ta havorisi bo'lsa, ular kirgan paytda 12 ta bog'dami bittasi Isoga aylanib qoldi. Shakl suratiga. Isoning suratiga kirib qoldi. 11 ta qoldi. Agar bu 11 tasi bu haqiqiy Iso bo'lsa, 12-chi havorisi qani deyiladi. Ya'ni ular Isoni aniq o'ldirmaganligiga o'zlari ham ishonadi. Shubhada ekanligini o'zlari ham biladi. Alloh taolo quyida oyatda o'ldirgani ham yo'q, xochga ham ilgani yo'q deydi. Iso alayhissalom tirik. Alloh taoloning huzurida. Mana shu alomatlar zohir bo'lgan paytda albatta bu tushadi. Siz bilan bizning e'tiqodimizning bir qismi bu. Bunda shubha bo'lmaydi.
Alloh taolo Iso haqida aytadi: "Va innahu la'ilmun lis-sa'a." Albatta Iso qiyomat soat haqidagi bilim alomatdir. Bas sizlar u soat haqida hargiz shubha shak qilmangiz. Zuhruf surasi 61-oyat. Boshqa oyatda Alloh taolo aytadi: "Va in min ahlil kitobi illa la yu'minanna bihi qabla mautih va yawmal qiyamati yakuna alayhim shahida." Har bir ahli kitob ölümü oldidan unga, ya'ni Isoga albatta iymon keltirur. Qiyomat kunida esa u bularning zarariga guvoh bo'lar. Demak, Iso alayhissalomning tushligi haqida shubha qilib bo'lmaydi. Shubha qilgan odam mana shu oyatlar haqida shubha qilayotgan bo'ladi. Iymondan ajrab qoladi. Iso alayhissalom tushligi haq. Alloh taoloning sarih oyatlari bilan sobit bo'lgan. Dajjal shomga qarab ketdi. Sahih hadislarda keltiriladi, fitna avj olib turgan paytida. Dajjalning fitnasi avj olib turgan paytda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Damashqdagi masjidning sharqiy tomonidagi oq minora oldiga Iso ibn Maryam tushadi. Dajjal yer yuzi bo'ylab aylanib yurar ekan. So'ngra musulmonlar, Damashqda qolgan musulmonlar va ba'zi rivoyatlarda mana imomi Mahdi boshchiligidagi musulmonlar Damashqqa to'planib, qo'rg'onlarga berkinib, Dajjalga qarshi urushlikka tayyorgarlik ko'rib turishadi. Dajjal Madinadan qaytib Damashqqa boradi. Ana shu imom Mahdi boshchiligidagi rivoyatlarga ko'ra musulmonlar yashinib turgan qo'rg'onga o'zining askari bilan kelib urushlikka turadi. Musulmonlar tong otganda Dajjal va uni yordamchi bo'lgan yahudiylar bilan jang qilamiz deb taylanib turarkanlar, kechasi takbir aytib qolmadi. Shunda ular shunday qaraganlarida osmondan Iso alayhissalom tushib kelayotganligini ko'rishadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Iso alayhissalom tushligini tasvirlab shunday aytadilar: "Men va Iso oramizda nabiy bo'lmaydi. U albatta tushguvchidir. Uni ko'rsangiz taniysiz. O'rta bo'ylik, oq qizil yuzlik, ikki ko'ylak kiygan holda, boshi ho'l bo'lmasa ham sochlaridan suv tomgandek tushib keladi." Ya'ni daqiq vasf, nozik joylargacha tushuntirib beryapti. Qachon tushadi? Musulmonlar Damashqdagi hollarida. Mana aytdik, hadisda Dajjal bilan birga yahudiylardan 70 mingtasi ergashadi deb aytdik. Bular mana shunday jangga tayyorgarlik ko'rib turgan paytda osmondan tushib keladi. Sahih hadislarda keladi. Ular saf tortib tayyorgarlik ko'rib turgan paytda bomdod namozi vaqtida takbir aytiladi. Ularning imomi eng yaxshisi bo'ladi, mana Mahdi deb aytgan bo'ldik. Qiyomat qoyim bo'lgunicha ummatimdan bir toifasi haqda turib, Iso ibn Maryam tushgunicha jang qiladilar. Ularning imomi tushganidan keyin Isoga "Keling, bizga namozga o'ting" dedi. Ya'ni Iso alayhissalom Damashqdagi katta masjidni sharqiy minorasini oldiga ikkita farishtaning qanotiga qo'lini qo'ygan holatda tushib keladi. Iso alayhissalomga "Imomga o'ting" deganlarida Iso "Yo'q. Siz bir-birlaringizga amirsizlar. Allohning bu ummatga bergan ikromi" deydi. Ya'ni Iso alayhissalom payg'ambar bo'lgan, ruhulloh bo'lgan Iso alayhissalom musulmonlarni imomini orqasidan ma'mun bo'lib namoz o'qiydi. Bu Alloh taolo ummati Muhammadiyaga bergan fazildir. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Iso aytadilar: "Uning hidi xushbo'y bo'ladi. Uning hidini hidlagan har bir kofir o'ladi. Uning hidi ko'zi yetganchalik masofaga yetib boradi." Dajjal va kofirlar Iso alayhissalomni osmondan tushib kelayotganini ko'rganlarida orqalariga qarab qochib qoladilar. Iso ibn Maryam Dajjalni quvib Lut shahri oldiga borganda yetib boradi. Ba'zi rivoyatlarda Baytul Maqdisdagi Lut degan eshigini oldida deb aytilgan. Allohning dushmani Isoni ko'rishligi bilan xuddi tuz erigandek erishni boshlaydi. Rasululloh aytadilar, agar Iso uni o'ldirmasdan tek qo'yganida erib o'lib ketardi. Lekin Iso nayzani oladida erib bo'guncha uni tanasiga urib qonlar chiqaradi. Mana shu bilan u o'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, so'ngra Iso aytadi: "Alloh o'lmaydi, lekin bu o'ldi." Nima deganida? "Men Allohman" deb da'vo qilardi bu. So'ngra bu fitna tugagandan keyin, Dajjal fitnasini Iso alayhissalom nihoyasiga yetkazganidan keyin mana shu fitnaga uchrab sobit turgan mu'minlarga ro'bora bo'lib bu fitnaga uchragan kishilarning yuzlarini silaydi, ularga taskin beradi va ularning jannati ekanligini, jannatdagi darajalar haqida gapirib beradi. Dajjal fitnasi sobit turganlarga jannat bor.
İsa aleyhisselam yeryüzünü hüküm kılıçlıkını özünü kuluya aladı. İmam-ı Buhari ve Müslim sahihlerde keltirgen hadiste Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem etediler. Canım kolada bulgen zatke kasem ki İsa ibn Meryem sizin huzurunuzge adil hakem bulup düşerdi. Endi kaladiyen işleri. Haçını sindiredi. Yani Nasraniydi belgesi tügeydi. Yani kresti yok kıladı. Tonguzunu öldüredi. Daccanı öldüredi. Hem de cizyeni bekar kıladı. Mana şu tötte iş İsa aleyhisselam kıladiyen işler. Yani cizye verip İslam yurtuda başka dinler yaşayan kişiler cizye verip zimmiler deyiler. Yaşa gel. Lekin İsa aleyhisselam çükenden ki İslam'dan başka dinini yeryüzüde koymayın demektir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem İsabatani min ümmeti ahrazahum Allahu minennar. Meni ümmetimden iki taife bendeni, iki taife kişini Allah Teala dozaktan sakladı. Ulanın birincisi Hint'e gazal kılayan cemaatı. Yani Muhammed ibn al-Kasım isimli kişi 18 yaşlı yigit Hint'in birinci mette fethigen emir buladı. Meneşi kişilerine, meneşi Hint'e gazal kılayan kişilerine Allah Teala cehennemge yüzlerini haram kıladı. Hem de İsa ibn Meryem bilen Ya'cuj Ma'cuj kıssasında sabit duruyen kişilerinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. İsa aleyhisselam bana şunu bir işlerini kılıp dururken fayette, ana şu kıyametin yine bir dehşetli alametlerinden keyingisi zahir buladı. Bana hakikamız, kıyametin mayda küçük alametlerinin birini ikincisiye bağlı cayı yok. Orada yıllar ötedi, bir ikincisi herkes bağlı bu muydu? Lekin ahir zamanın katta alametleri birincisi zahir buluşu gibi olan, ondan keyin paydarpay keyingiler bastırıp geledi. Ve keyingi keleken fitne birincisinden göre katta alam buladı. İsa aleyhisselam bana şu işlerini kıladı. Haçını sindiradı, daccanını öldüradı, tonguzunu öldüradı, hem de cizyeni bekar kıladı. Adamların arasında yaşlılık ziyada buladı. Bana şimdi bir çırali halatta hayat devam edip getirirken payette, cüde bir hatarlı işlerden biri başlamadı. İsa aleyhisselam'a şimdi vahiy geledi. Ularını yengeçke hiç kimin kuvveti yetmediyken bir kavmini Allah yubarigenlegi hakkıda İsa ibn Meryem'ge vahiy keder. Yani şimdi bir kavm yubarıldı insanlar üstüge ki bularını yengeçlikke hiç kimin takati yetmeydi. Bu Ya'cuj ve Ma'cuj buladı. Daccal vakti de İsa aleyhisselam geldi. İsa aleyhisselam vakti de Ya'cuj ve Ma'cuj fitnesi geldi. Allah da Allah İsa aleyhisselam'ge meni bendelerimle takka alıp çıkıp geldi buyuradı. Çünkü bu şuna fitne buladı ki insanlar onların roparası turuşlukke, cenk kılıçlukke takatları bu miydi? İsa momonlarının takka çıkıp geçişleri büyürüldü, ab çıkıp getirdi. Hem de dengiz tolkunları dek Ya'cuj Ma'cuj'dan ibaret tolkunları bastırıp geledi. İmam Ahmet ve Nasai sunanlarda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Benim ümmetimden iki cemaatini Allah dozaktan sakladı. Hint'e gazat kıladıkken cemaatini. Hem de İsa ibn Meryem bilen birge buladıkken cemaatini. Yani bana şu ikide cemaat cennet iyiliği peygamberimiz zamanından başarıda verildi. Sonra Ya'cuj ve Ma'cuj yuvarladı. Onlar kimler? Onlar adam mı? Ya bir başka taifem. Onlar adam. Adam aleyhisselam zürriyatıdan. İnşallah kendi derste batafsır onlar hakkında yaklaşırken bulamız. Kur'an'daki Kehf surasında yerini fath kılıp eyerlegen Salih padişah Zulkarnayn hakkında Allah Teala bayan kılıp aytadı ki Hatta iza balaga bayna saddayni vajada min dunihima qawman la yakaduna yafqahuna qawla. Zulqarnayn ta ketiyatıp iki tağ ortasiga yetib olgach, u tağlar ortida biron gapni anglay olmaydigan qavmni uchratdi. Ya'ni dunyoni fath qilib Zulqarnayn ketib borar ekan, iki tağda ortasiga o'tgan paytda bir qabilaga ro'baro bo'ldi. Bu qabila mana la yakadu qawman la yakaduna yafqahuna qawla. Bir sözde anlay olmaydigan kavm. Mufassillar aytadi, bu kavm şunaqa bir acib bir lugatta, acib bir tilda gaplashardi ki, Zulqarnayn tushunmadi ularni tilini. Ortaga tarjimon kerak bo'ldi. Bir tarjimonni olib kelishdi. Zulqarnayn buni tilini tushunmadi. U tarjimonning tilini tushungani yana bitta tarjimon olib kelindi. Xullas tarjimonga tarjimon, tarjimonga tarjimon bo'lib o'rtada 30 ta odam tarjimonlik qilgandan keyin Zulqarnayn ana shu qavmni gapini tushundi. La yakaduna yafqahuna qawla. Bir qavmni tilini tushunish uchun bitta tarjimon yetadi. Chunki ma'ruf mashhur til bo'ladi, bitta perevodchi bo'ladi, ish bitadi.
Lekin bu shunaqa bir til, shunaqa bir qabila ediki, 30 ta perevodchi kerak bo'ldi. Ular aytishdi. Qalu ya zal qornayn, inna ya'juj va ma'juj mufsiduna fil ard, fa hal naj'al laka kharjan ala an taj'al baynana va baynakum sadda. Ular ey zul qornayn, shak shubhasiz shu tog'lar ortidan chiquvchi ya'juj ma'juj qabilalari yer yuzida buzg'unchilik qiluvchilardir. Yani odam, mana shu chiqadigan joyi ikkita tog'da orasi bo'ladi. Kofir, fojir, qotil bir xalq. O'zlarining yerlaridan shu mintaqaga chiqib kelsalar, odamlarni o'ldirib, nomusiga tegib, yo'llarni to'sib, mol-mulkini talab, hamma yoqini fasodga to'ldirib, yana o'zlarining yerlariga qaytib ketadilar. Odamlar ulardan bezor bo'lganligidan Zulqarnaynga shikoyat qilishyapti. Ularda chiqadigan joyi bitta joy, mana shu ikkita tog'da oralig'i. Mana shu joyiga biror bir to'siq qilib bersang, senga bir xizmat haqqi beramiz degan. Fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bayna va baynana va baynahum sadda. Biz ey Zulqarnayn, ya'ni qavm aytayapti. Bizlar senga bir miqdor to'lov to'lasak, sen biz bilan ularning o'rtasidan bir sad, bir to'g'on qurib berolmaysan. Ya'ni xizmat haqqini beraylik, o'rtaga bir to'g'on qurib ber. Zulqarnayn bu yerlarga nima uchun kelganligini bayon qilib aytadi. Qola mamakkani fihi robbi xoyr. Zulqarnayn aytdi. Parvardigorim menga ato etgan saltanat sizlar beradigan moli dunyodan yaxshiroqdir. Ya'ni men bu yerga dunyo talab qilganim yo'q. Tavhidni yoyish uchun kelganman. Solih podshoh deyishining sababi mana keyingi oyatlarda. Qola amma man zolama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila robbihi fayu'adhibu azaban nukra. Zulqarnayn aytdi ularga. Zolim bo'lgan kimsani albatta azoblaymiz. So'ngra Parvardigoriga qaytarilgach, u zot uni yanada dahshatli azob bilan azoblar. Endi iymon keltirib, yaxshi amallar qilgan zotga kelsak, uning uchun go'zal oqibat, jannat mukofot bo'lar. Biz ham unga ishimizdan oson yengillanib beramiz. Ya'ni bu kishining maqsadi mu'minlarga kofirlarni yengishligida yordam beradi. Dunyo quvgan, dunyoni fath qilib, o'zini ostiga, qo'l ostiga birlashtirish maqsadi bo'lgan emas bu kishida. Ularning talabiga Zulqarnayn nima deb javob berdi? Qolama makkanni fihi robbi xayr. Fa'inuni biquwa aj'al bainakum va bainahum radma. Bas, sizlar menga mol va dunyo bilan emas, balki quvvat bilan yordam beringlar. Men sizlar bilan ularning o'rtasiga bir devor bino qilay. Alloh taolo u kishiga barcha ilmni va quvvat sabablarini bergan edi. Temirmidi, ishlab chiqarishmidi, qandaydir korxonalarmidi, nimaki bo'lsa o'sha davrda Zulqarnaynga berilgan edi. Kuch quvvatni hamma sababi bor edi. Endi Zulqarnayn mana shu sabablarga yana eng asosiy sababni qo'shgan edi. Allohga bo'lgan tavakkulni. Hech qachon inson quvvatiga, ilmiga, boyligiga, tanish bilishiga suyanmaslik kerak. Bu narsalar faqat sabab, Allohga tavakkul qilish kerak. Zulqarnayn u odamlarga Allohga tavakkul qilishlikni o'rgatdi. Atuni zubaral hadid. Sizlar menga temir parchalarini keltiringlar. Ularda bor bo'lgan hamma temirni mana shu ikkita tog'ning o'rtasiga ikkita kesik yog'och qilib, o'rtasiga tashashdi. Mana shu ikkala tog'ni o'rtasi ko'miladigan darajada temir yig'ildi. Sizlar menga temir parchalarini keltiringlar. Tog' temir parchalari ikkala tog' bilan barobar bo'lgach, Zulqarnayn bosqonlar bilan dam olinglar dedi. Ya'ni o't yoqinglar dedi. Bas qachon u temir tersaklar qizdirilib, o't qilgach, eritgach dedi. Menga eritilgan mis ham keltiringlar. Uni temir parchalarining ustidan quyurma. Ya'ni ana shu temirni qizitib, eritib, ikkita tog'ning o'rtasini to'sib tashagandan keyin temir bilan ustiga eritilgan misni quydi. Ya'ni yana ham mustahkamroq bo'lishi uchun, yana ham bir chidamli bo'lishi uchun. Pamastatou an yadhuruhu va mastatou lahu naqaba. Endi Dajjal, Ya'juj, Ma'jujlar o'sha tog'ning orqasidan chiqib kelishlikda endi ular u to'siq ustiga chiqishga ham, uni teshib o'tishga ham qodir emaslar. Ana shu qiyomat soati yaqin bo'lib, taqdir qilingan vaqtgacha Ya'juj va Ma'juj qabilalari shu devorni teshishlikka har kuni harakat qiladi. Rivoyatlarda keladi. Har kuni teshishadi. Ozgina teshib ochiladi. Devor deyarli o'tib ketadigan holatga kelib, ertaga teshib chiqamiz deb kelgunga qadar ertasi kuni dam olishib qaytib kelguncha Alloh taolo qudrati bilan devorni asl holatiga qaytarib qo'yadi. Rivoyatlarda keladi, har kuni kavladida
Endi teşhine yakın bo'lgan paytda ularni boshlig'i ketdik. Ettaga teshib chiqamiz. Qaytadi. Qaytib kelsa yana devor borgan holatda. Ba'zi rivoyatlarda inshaalloh deb qo'yar ekan oxirida. Ertaga teshib chiqamiz inshaalloh deb. Shunda ana shu holatda qoladi va teshib chiqadi ular deydi. Birodalar, ular bor. Ular bor. Nabiy sollallohu alayhi vasallam zamonlarida bir kishi kelib, ana shu Zulqarnaynning sabdini, devorini ko'rganligini aytadi, Ibn Kasirda keltiriladi. Sifatlab ber deganida falon sifatlatganda o'sha sabda Iskandariy bo'ladi deb aytadi. Ana shu Zulqarnaynning urgan devori deb aytadi. Bu bor, hali ham kavlashyapti birodarlar. Kunlarda birdan Nabiy sollallohu alayhi vasallam cho'chib uyg'onib ketarlarda, arablarning holiga voy bo'lsin. Zulqarnaynning devori mana shuncha teshildi deb ko'rsatadi. 1400 yıl burun yiyken. Hada rahmetum min Rabbi. Fe izâ câ'a va'du Rabbi ce'alehu dakkâ'a ve kâne va'du Rabbi haqqa. Endi devol puttu, iş bütkenden keyin bu parvardigorum tomonidan bo'lgan bir merhamettir. Mana men qilib qo'ydim. Yani insonda bo'ladi-yu ba'zida, bir iş qilib qo'yib turib, deyek haligi, men ko'rib qo'yinglar mana, deganda ha. Zulqarnayn solih kishi ekanligini ko'ringki, bu parvardigorim tomonidan bo'lgan bir marhamatdir. Endi qachon parvardigorim Ya'juj va Ma'juj chiqadi deb va'da qilgan vaqt kelganida, ya'ni qiyomat qoyim bo'lishi yaqin qolganida, o'zi u to'sqinni tep-tekis qilib qo'yur. Parvardigorimning va'dasi haqdir. Allohning va'dasi haq. Bir kun keladi, u to'siq teshiladi, Ya'juj va Ma'juj yer yuziga bostirib chiqib keladi. Ana shu chiqib kelgan kundan nima bo'ladi? وَتَرَكْنَا بَعْضَهُمْ يَوْمَ اِذِنْ يَمُوْجُ فِي بَعْضٍ وَنُفِخَ فِي السُّورِ فَجَمَعْنَاهُمْ جَمْعًا O kunda qiyomatda odamlarni bir-birlariga aralash-quralash qilib tashladik. Surt chalingach, ularning barchalarini to'pladik. Ya'ni Ya'juj Ma'juj chiqqandan keyin ularning adadi shunday ko'p bo'ladiki, xuddi dengizni suvi birini ustidan ikkinchisi oqlab kelgandek, birini ustidan ikkinchisi oqlab to'lqin deb bostirib keladi. Insoniyatni halok qiladi. Yer yuzini to'lalishi o'zlarining hukmronligiga oladi. Mana shu paytda Alloh taolaning yana bir mo'jizasi sodir bo'ladi. Inshaalloh bu haqida ertaga bo'ladigan suhbatimizda davom etkazamiz. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.